bismillah vassalotu vassallam ala va yodad bunday holatda safardagi kishi uchun ro'za tutmasligiga ruxsat bor safardami modomiki siz safardamisiz safarda bo'lsangiz ro'za tutmaslikka ruxsat bor agar ro'za tutsangiz yaxshi mana nima fi hanafiyda aytiladi mana muxtasar uq kitobida ahabbu ya'ni safarda agar ro'za tutsa bu zarar bermasa yaxshiroq ham farz ramazon oyi buni barakatlaridan olib qolay bundan foydalanay safarlar hozir unchalik oldingiday qiyinchiliklar emas qiyinchilik bo'lmaydigan bo'lsa endi hozir qiyinchilikemas deb ham aytib bo'lmaydi hammaga mutlaq u safar qiyinchilikni gumon mashaqqa deyiladi ya'ni agar qiynalmasdan o'shani tuta olsangiz tuting shu tutganingiz yaxshiroq bo'ladi agar tutmasangiz ruxsat bor tutmasangiz o'sha kuni baribir saharlik paytida safardamisiz bo'ldi o'sha paytda hisob shu holatingizda musofirsiz ro'za tutmasangiz keyin o'sha e, kuni uchun bir kun ro'zadan keyin xohlagan kunda bir kun e, nima qazo tutiladi lekin nima qilayin deb so'raganlingiz uchun nasihat beryapmizki agarda qiyinchilik bo'lmasa ro'za tutishlikdan moniy bo'lmasa ro'za tutgani yaxshi bo'ladi allohu alam